Men turmushga chiqyapman. Qanday yaxshi? Kimga? O'ylab ko'rchi. Bilmadim. Kim bo'lishi mumkin, taniymanmi? O'zimizning sinfdan. Akimat. Ishom yetsator. Lekin Akmal, bu mavzuni to'xtataylik. Men ketishim kerak. Ko'rding, sen ham hammaga o'xshab muzlading. Yo'q, ishlarim bor edi, esimdan chiqib qoldi. Gaplashamiz. Qayoqqa? Men ketishim kerak. Ko'rishamiz. Yaxshi o'tir. Bunga boshqacharoq ta'sir qildi shekilli. Sen mani bolaligimni tortib olding. Bugun men uchun dugonam bo'ldi.